Ota bo'lmay tushunmas ekanmiz otamizni. Ona bo'lmay tushunmas ekanmiz onamizni. Havolarga sarf etmasdan bilakdagi kuchimizni avvalambor biz ado etaylik farzandlik burchimizni. Onamiz poyin bir bor tafof aylasak, shu amal deb har tong jannatlarga tushsak. Agar bugun xabar olsak otamizdan, bu yaxshilik erta qaytar bolamizdan. Savoblarga qolsin desang gar ro'zim, oqibati jilovin qo'ymagin do'stim. Ota ham bu dunyoda g'animat bilgin ey farzand. Onajonlarimiz ham bu dunyoda g'animat bilgin ey dilband. Dilbandlarimizdan tilak bitta, otalarni, onalarni qadrlarini, qiymatini, behisobligini bilsa bo'ldi. Bu dunyoda eng katta baxt shu. Tizzangizga boshim qo'ysam, tizlar cho'kib. Ayblarimga afv so'rasam, yoshim to'kib. Yashadingiz mening uchun g'amlar chekib, gar istasam butun olam jam bo'ladi. Ona, lekin sizning mehringizdan baribir ham kam bo'ladi. Alloh menga omad bersa, suyundingiz. Ozor cheksam, mendan da oldin kuyundingiz. Onajon, shunda ham bor mehr, muhabbatingiz ayamadingiz. Gar istasam agar butun olam jam bo'ladi, lekin siz onajonimiz mehrlardan kam bo'ladi. Onalarning mehri beqiyos. Dunyolar arzimas shirin so'ziga. Tomchi yosh to'lmasin nurli ko'ziga. So'rasa bas, jonimni bergun o'ziga. Otamni, onamni asra xudoyim. Hech ko'rmay volidam ko'zida yoshini, egmasdan padarim mag'rur boshini. Haloldan yedim men bergan oshini, onamni, otamni asra xudoyim. Baxtimni ko'rsinlar quvonchga to'lib, qo'llari duoda-yu, ko'zlari kulib. Bu dunyoda turguncha tursin bor bo'lib, otamni, onamni asra xudoyim. Boyligim otamdir, otam davlatim. Mehru saxovatim mening savlatim. Onamni poylarim dedim men jannatim. Otamni, onamni asra xudoyim. Har doim Alloh panohida bo'linglar, muborak bo'lsin to'ylaringlar. Qo'llarimdan asta yetaklab yurgizgansiz ilk bora qadam. Shuni bildim, yolg'on dunyoda dadamdek bo'la olmas birorta odam. Yurgan izi jannat nafasi, oqshom aytgan alliq qissasi meni deb jon kuydirar har dam. Dadamdek bo'la olmas birorta odam. Boshimda turadi yelkamda qoyam, u uchun mo'tabar hattoki soyam. Tabassum quvonchdim, u uchun olam. Dadamdek bo'la olmas birorta odam. Mag'rurman, tik tutaman boshim, dasturxon to'rida qaymog'im oshim. To'ktirmay aslo ko'zimdan yoshim. Dadamdek bo'la olmas birorta odam. Haqiqatda ham nafaqat otalarimiz, onalarimiz bu haqiqatan bir esda olguvchi, bir chiroyli natijaga erishadigan she'rlar.